Hammaga assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Men yana YouTube'ga qaytdim. To'g'ri, uzoq vaqt ko'rinmay qoldim. Chunki akkauntim, men u narigi akkauntimdan xayrlashgan edim. Sizlarga aytgan edim, a? Bilasizlar o'zlaringiz ham. Endi bu o'ynashni boshlayveramiz. Mashina molini tashlaveraman deb va'da berib qo'ygan edim. Bugun modni tashlab qo'yaman, ko'rasizlar. Yaxshisi Telegramga tashlayman. Bu yaxshi mod. Mana o'zlaringiz ko'rib olinglar. Zo'r o'yin ekan, menga ham yoqqan. Buni men 2 yilcha bo'ldi o'ynayotganimga. Lekin zo'r o'yin ekan. Sizlarga ham yoqadi. Ishlayveringlar. Xullas, videoni boshlaymiz. Mana o'zlaringizdan yangi joyga kelib oldik. Mana qiluvchilarni ko'proq chaqiramiz. Bular cheksiz. Bu mod rosa oson ekan, lekin topish qiyincha qiyinroq bo'ldi. Hozir sizlarga qanday qilib tugashishni ko'rsataman. Mana o'yin tugab bo'ldi. Nimcha tez desangiz, 27 sekund deb qo'ydim. Sizlarga yoqadi, shuni modni tashlab beraman. Bugun aldaganim yo'q.